kürmeyin. Gözüm yolunda kaldı, sen güzel gelmeyin. Yan haber vermeyin. Aklı hiyalım aldı, hiç aram vermeyin. Seni görmesem bulmaz, sevgi güllerim solmaz. Küttüm ben kilişken ve dedin keşmeyi. Gül yüzlerin görmeyi, hiç aram bulmaz canan. Gayet yeni var mı candan keşmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Gün yüzün görmeyin, gözüm yolunda kaldı, sen güzel gelmeyin. Yan haber vermeyin. Aklı hiyalım aldın, hiç aram vermeyin. Seni görmesem bulmaz, sevgi güllerim solmaz. Küttüm ben kilişken ve dedin keşmeyi. Gül yüzlerin görmeyi, hiç aram bulmaz canan. Gayet yeni var mı candan keşmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi. Güzelim munçun azlanma, aylanıp kilidudun ya. Kılı ben seni hem sevda, suyup kalısan sezmeyi.
Assalomu alaykum. Rahmat yenim. Rahmat biz uchun berilgan olqishlarga va gul dastlariga. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Mishad o'tiribdi sizdami nima aka? Rahmat. Bu naqsh shunda o'qishda yutibsa juma men o'zimgami bunda o'qishmayman. Xo'p. Elim isming nima? G'anijon rahmat. Voy bizning jutdin ekansa. Bizga hammamiz bir jutliq hamdi. Taraytib aytganda moralveshlikka. Ham bizning inimizga ko'p rahmat. Bu yerda quruq rahmatga ishim kelmaydi. Men sening xizmatingni qildigan bir vaqtlarim bo'lib qolar. Rahmat. Xo'p. Rahmat enim. Mening shunda bir quchoqligim botdi deb tursam o'zing deb qolding yaxshi. Demakchi bo'g'inimiz yigitlarimiz, qizlarimiz yashasin. Biz hozir cho'ng bo'layotimiz, hammamiz o'z zimmamizdagi vazifaning faqat bir vazifa emas, buning bir mas'uliyat ekanligini bilyapmiz. Bilmaganni bildik, ko'rmaganni ko'rdik. Mushu ko'ngilning eng oxirgi minutlarini sizlar bilan xo'shal xo'ramlik ichida fikr almashtirib, xulos qilib va plan tuzib o'tkazish sharpiga muyassar qilgan sizlarga o'xshash bizning qo'llovchilarimizga va bizning har qaysi tashkiliy apparatlarimizga ko'p rahmatlarimizni bildiramiz. Bo'lsa yoshlarimiz shunday yaxshi bir fikrlar bilan o'rtoqlashib, qo'limizni qo'lga tutib, kelar yilga cho'ng qadamlar bilan, oliy tilaklar bilan, texmi ko'p yaxshi ish qilish maqsadlari bilan yurib ketaylik. Mushu elning xizmatini qilish uchun bel bog'lagan har bir inson, har bir yosh, har bir cho'nglar va qiz yigitlar aman bo'linglar. Navbatdagi naqshni shu temaga beraylik. Aman bo'lsin.